Bu yıl kış faslının sovuq kelishi kommunal sohalar masuliyatini yanada kuchaytirdi. Elektr energiyasi, ko'mir va gaz resurslariga bo'lgan talabning oshishi tizimda zarur chora-tadbirlarni ko'rishni taqozo etmoqda. Mavsumni betalofat o'tkazish, fuqarolardan kelib tushayotgan murojaatlarni zudlik bilan hal etish maqsadida viloyat, shahar va tumanlarda shtab tuzilgan. Amali ishlar ko'rilayotgan chora-tadbirlar ijrosi ishchi guruh xususan Namangan viloyat prokuraturasining doimiy nazoratida. Bugungi kunning dolzarb vazifalaridan biri kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazishdir. Bu borada Namangan viloyatida ham hamjihatlikda ish tashkil etilmoqda. Xususan aholidan kelib tushgan murojaatlarni zudlik bilan bartaraf etish maqsadida shtabga 1056 qisqa raqam shahar va tuman shtablarini har biriga alohida navbatchi telefon raqamlari tashkil etilgan. Kun davomida amalga oshirilgan ishlar, joylarda ishchi guruhlar tomonidan aniqlangan muammolar yuzasidan hududlarda vaziyatni barqarorligini aniqlash bo'yicha aniq vazifalar belgilab berilmoqda va ijrosi qat'iy nazoratga olingan. Xususan yanvar oyining o'tgan davr mobaynida elektr sohasida 502, gaz sohasida 47 va suv yo'nalishida 36 murojaatlar kelib tushgan bo'lib, mazkur murojaatlarni mutasaddilar orqali zudlik bilan bartaraf etish choralari ko'rildi. Mulohazalarimizni To'raqo'rg'on tumani misolida davom ettiradigan bo'lsak, tuman prokuraturasi tegishli soha vakillari, xususan hudud gaz Namangan gaz ta'minoti filialining To'raqo'rg'on tumani bo'limi bilan hamkorlikda ish tashkil etilmoqda. Birgina gaz ta'minoti bilan bog'liq amaliy ishlar haqida so'z yuritsak, To'raqo'rg'on tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan hozirda 11400 ta tabiiy va 40200 dan ziyod suyultirilgan gaz iste'molchilariga xizmat ko'rsatiladi. Siz tasvirda ko'rib turgan statsionar gaz taqsimlash shoxobchasida 3ta yuqori bosimli gaz taqsimlash qurilmalari mavjud bo'lib, tumanning Isvoxon, Markaz va Chustko'prik hududlarini tabiiy gaz bilan ta'minlaydi. Bu yilgi anomal ob-havoni hisobga olsak, tumanda ham bu borada tezkor chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Hozirgi kunda sifatli xizmat ko'rsatish maqsadida kun-tun tuman gaz idorasida shtab tashkil etganmiz. Mazkur tumanimizni aholi va ulgurji iste'molchilarni tabiiy gaz bilan ta'minlash maqsadida kunlik nazorat o'tkazib, har bir hududlarga chilangarlar birlashtirganmiz. Bundan tashqari biz qish mavsumida yong'in kelib chiqishini oldini olish maqsadida mahallalarda targ'ibot tashviqot ishlarini olib borib, aholi xonadonlariga tushuntirishlarni olib boryapmiz. Hamjihatlikda ko'rilayotgan chora-tadbirlardan kutilgan natija aholiga qulaylik tug'dirish, mavsumni betalofat o'tkazishdir. Ana shu maqsadda 24 soat mobaynida avariya dispetcheri xizmati tashkil etilgan bo'lib, unga qo'shimcha ravishda ta'kidlanganidek shtab faoliyati ham yo'lga qo'yilgan. Tumandagi 40277 ta suyultirilgan gaz iste'molchilariga o'z vaqtida maisha gaz balonlarini almashtirib berishga ham alohida e'tibor qaratilgan bo'lib, mahallabay tizimda ish tashkil etilgani ham ayni muddao bo'lyapti. Katta qurilma MFEga 4 dona Isuzu mashinamiz kirdi. 110 tadan 440 ta balon olib kirdik. 438 ta xonadoni bor edi. Bu bitta mahallani bir kunda o'zida yakunlab mahalla bo'yicha usulda ish tashkil qilganmiz. Aholimizdan e'tirozlar yo'q. Mana sovuq kunlarda grafik asosida 1 milliarda har bitta xonadonga o'z vaqtida suyultirilgan gaz yetkazib beryapmiz. Joriy yilning o'tgan davr mobaynida To'raqo'rg'on tumanida suyultirilgan gaz iste'molchilariga 311.4 tonna suyultirilgan gaz yetkazib berildi. Xususan, Katta Qurama mahalla fuqarolar yig'inidagi mavjud 438 ta iste'molchilarga 818 tonna suyultirilgan gaz bilan to'ldirilgan gaz balonlari tarqatildi. Katta Qurama mahalla fuqarolar yig'inida gaz ta'minoti ilgariga nisbatan hozir 1,5-2 yil ichida yaxshilandi. Ayni shu ID karta bo'lgani bizga yaxshi bo'ldi. Aholiga ma'qul kelgani keyin masalan gaz balon bo'shadimi, teshikning tagiga olib chiqib qo'yadi. Signal chalib keladi gazni mashinasi, keldimi, ko'chasini oldida turibdimi, keladi, almashtiradi, ketadi. Endi hamma narsa shu planlashtirib ish olib boriladi. To'raqo'rg'on tumanida 67 ta mahalla bo'lsa, uning 13 tasi ikkinchi sektorga qaraydi. Belgilangan chora-tadbirlarga ko'ra, yanvar oyining o'zida ehtiyojmand boquvchisini yo'qotgan oilalarga ya'ni 18 ta xonadonga suyultirilgan gaz balon, 36 ta oilaga ko'mir, 21 ta xonadonga esa mavsum uchun isitish moslamasi yetkazib berildi. 71 ta xonadonning tabiiy gaz ta'minoti bilan bog'liq muammosi bartaraf etildi. Yana bir ahamiyatli jihat, viloyat prokuraturasi ishchi guruhi tomonidan tizimli ravishda o'tkazib kelinayotgan sayyor qabullarda ham eng birinchi galda mavsum bilan bog'liq muammolarni imkon qadar tezkorlik va qisqa fursatda hal etish choralari ko'rilmoqda. Oromgoh mahallasidan sayyor qabulga keldim. Sog'lig'im tufayli murojaat qiluvdim.
mana endi sayohat qabulda mana ishimni ko'rib chiqishdi. Gaz masalasida ham murojaat qildim. Gazimni ham ular xalqqa beradigan bo'lishdi. O'zim yolg'iz onaman. Uzog'im yaqin bo'lgandan juda ham xursandman. Uylarim issiq bo'lishidan juda ham xursandman. Yanvar oyi davomida ta'kidlanganidek, viloyat bo'yicha elektr yo'nalishida 502 murojaat ta'minot bilan bog'liq muammolarni bartaraf etish yuzasidan bo'ldi. To'raqo'rg'on tumanida ham bu boradagi murojaatlarni o'rnida hal etishga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. İkinci sektor hududidagi istiqbol mahallasida 7 ta xonadonning aynan shu masalada muammosi bor edi. Murojaatga asosan muammo ishchi guruh tomonidan qisqa fursatda hal etildi. Kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish maqsadida 53 dona transformator punkti hamda 128 km elektr uzatish tarmoqlarini mukammal ta'mirlandi. 216 km elektr uzatish tarmog'i, 85 dona transformator punktini joriy ta'mirlandi. Xususan, ikinci sektor hududidagi 6 mahalla fuqarolar yig'inida o'rganish jarayonida 10 dona transformator hamda 14 km elektr uzatish tarmog'i ta'mir talabligi aniqlandi hamda ushbu 10 dona transformator punkti hamda 14 km elektr uzatish tarmoqlarini mukammal ta'mirlandi. Ushbu lavhalarni Davlatobod tumanida tasvirga muhrladik. Tumanning yuksalish dahasi yangi barpo etilgan hududlardan sanaladi. Zamonaviy usulda qad rostlagan 71 ta ko'p qavatli uylarning har birida alohida energiya tejamkor isitish qozoni mavjud. 28-chi uydagi 3-chi xonadonda yashovchi Iroda Fayziyeva ham shu yerga ko'chib kelganidan juda xursand. Boisi zamon talabi darajasida qurilgan ko'rkam binolarda yaratilgan sharoitlar ham shunga yarasha. Soha xodimlari kunitun mehnat qilishyapti. Biz yashab turgan yuksalish hududimizda hozir gaz bor. Kuni kecha gaz tarmog'ida turbasida katta uzilish bo'ldi. Soha xodimlari tezda buni bartaraf qilishdi. Hozir xonadonlarimizda gazlar bor. Bu yilgi qish ancha sovuq kelsa-da, tumanning to'quvchi Navbahor, Mustaqillik, Porloq mahallasi fuqarolar yig'inidagi ko'p qavatli uylarda yashovchilar uchun muammo bo'lmadi. Sababi hududdagi 7592 xonadonning markazlashgan issiqlik bilan ta'minlaydigan zamonaviy qozonxonaning ishga tushirilgani aholiga qulaylik yaratdi. 165-chi uyning 19-chi xonadonida yashovchi Nazarovlar oilasi ham mavsumni ko'ngildagidek o'tkazishyapti. Mana uylarimiz issiq, oila davrasida mana chiroyli o'tiribmiz. Avariya holatlarda darrov yordam berishadi, telefon qilsangiz. Yangi qozonxona qurilgani tufayli issiqlik berib turibdi. Yaxshi, rahmat prezidentimizga. Aholini yaxshi sharoitda yashashi uchun harakat qilyaptilar. Davlatobod tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan hozirda 34672 aholi va 838 ta ulgurji tabiiy gaz iste'molchilarga xizmat ko'rsatiladi. Hududda 462 ta ko'p qavatli uylar mavjud bo'lib, ularni uzluksiz ravishda tabiiy gaz bilan ta'minlash soha xodimlariga yanada katta mas'uliyat yuklaydi. Ushbu ko'p qavatli uyda yashovchi iste'molchilarni tabiiy gaz bilan ta'minlash yuzasidan hudud chilangarlar tomonidan gazoprovodlar nazoratdan o'tkazilmoqda. Avariya holati yuzaga keladigan taqdirda ham bizda avariyani qayta tiklash ishchi guruhi tashkil etilgan. Bizda priborimiz bor. Veritek pribor usulida gaz sizib chiqish holatlarida maxsus uskuna orqali tekshiruvdan o'tkazamiz. Maqsadimiz ushbu aholi xonadonlarini tabiiy gaz ta'minotini bir maromda uzatib berish uchun ish tashkil etish. Darhaqiqat mavsumda haroratning keskin pasayishi barcha joylarda bo'lganidek, Namanganda ham kommunal sohaga bo'lgan talab ortdi. Tuzilgan shtablar ishchi guruh tomonidan qish mavsumini betalofat o'tkazish maqsadida 24 soat mobaynida avariya dispetcher xizmati tashkil etilgan bo'lib, muammolarni joyida hal etishga harakat qilinmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, aholi tomonidan kuniga o'rtacha 50-60 dan ortiq murojaatlar bo'lmoqda. Guvohi bo'lganingizdek, uning yechimi yuzasidan zarur chora-tadbirlar belgilanmoqda.